Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Senda bir gap bor, aytmayapsan. Tekin tomoshabin bo'lib turishingga ikki dunyoda ham qo'yib berishmas. Shuncha muhim ekan, tanishingizning ham tovoqlaridan borib so'ramaysizmi? Militsiya xonaga boraymi? Qiziqmisan? Semiz xotin lab tishlab chetga qaradi. Xullas, ularning bo'lish olmagan miyasi bor-de. Aynan o'sha narsa nima? Iltimos ukajon, odam tushunadigan qilib gapir. Sotqinlik bilan vatanparvarlik mi? Aqlim yetmadi. Semiz xotin qo'lini chalishtirib, "Sen asli o'zi kimsan?" degandek sinchkov qarab qoldi. Bu savol mening xayolimda da aylanardi. Chandiq yuzli kimsa bilan muqaddam bir yomon ish qilgan ekan. Bu shubhasiz bo'ronli kecha voqeasi. Mahmud aka so'zlab bergan yarim afsona, yarim haqiqat bo'lmish. O'sha tilsimotdagi go'zal xur qizlardan biri shu ayolmikin? Ha, vaqt inson bolasining ustidan istagancha rassomchilik qilishi mumkin. Bo'pti, ketaver. Militsiyaga sotmaganimga rahmat de. Eshikka im qoqdi u. Kim kimni sotmadi? Dedim chiqib ketayotib. Dastlab u so'nggi jumlamga e'tibor bermadi. Oshxonadan hech qancha uzoqlashmagan edimki, halloslab kelib qoldi. Menga qara uka, dedi qo'limga yopishib bir chetga sudrarkan. Mendan nima istaysan? Qancha xohlaysan? Qaysi qizni qo'yningga solib qo'yay? Dil hayoni ko'ngling tusaydimi? Nomingiz bekorga qo'shmachiga chiqmagan ekanda. Undan qutulmoqchi edim, kanada yopishdi. Sen bilasan, kim nima qo'ydi barini bilasan. Tanishimning ham tovoqlari o'lib qolsa ham sotmaydi. Tanimadik, niqobli kishilar edi deb turib olishadi. Lekin sen tanigansan, bilasan. To'g'risini aytsam nima berasiz? So'radim. Ko'nglimga eng qurgan shubhalar galasiga kishit bermoq qastida. Nima kerak bo'lsa ayt. Dilhayoni ilgari ham birovning qo'yniga solib qo'yganda gapirdingiz. Bu yerga kelmasidan avval buzilib ketgan. Isbotingiz bormi? Shunday mishmishlar borki, uka, chin haqiqat ekanligiga ishonmasdan ham iloging yo'q. Bu bosh bilan o'sha qizning dastidan urushdingmi? Bilib qo'y, u qiz emas. 3 oy avval bir gap eshitgandim. Dilhayo bolasini oldirib tashlagan. Qo'ysangiz-chi, axir u nima, axir u nima? Tobora zavq-shavqqa to'ldi ayol. Iroqlining hamma doktori meni taniydi. Bola o'ldirganini bittasi shipshib qo'ydi. Eshitishimcha, u boboshdan homilador bo'lib qolgan. Buni men tentak o'zidan ham so'raganman. Albatta, Dilhayoga qiz bola degan nom kerak. Yolg'on ekanligini aytib qasam ichib turib oldi. Boboshdan aldab sultab so'ragandim. Ha, mastlikda 3-4 marta teginganman dedi. Seningcha bobosh unga yosh bolaga o'xshab quruq talpinib yuradimi? U hayvon ko'ka, endi gapir dardingni. Dilhayo senga nima uchun kerak? Tomirlarimda qon qizib tutunim chiqib ketdi. Semiz xotinning gaplari ig'voga aylanishini jon-jonimdan istardim. Maishat qilish uchun, dedim lablonjim titrab. Semiz xotin buni oddiy holdek qabul qildi. Sherning oldiga bir parcha et tashlaganday tashlayman. Uni o'zingniki hisoblayver. Endi ayt, uka, boloxonamga kelgan eshaklar men haqimda nima deyishdi? Hech narsa demadi. Hammasini o'zingiz aytdingiz, o'z og'zingiz bilan. Chandiq yuzlini sotqinlik uchun jazolashdi. Siz esa uni o'ldirgan bo'lsa men ham ketaman dedingiz. 10 yil burun sahroda bo'ron ko'tarilgan. Ikkita kamaz g'oyib bo'lgan. Bosqinchi, aybingni bilaman. Agar seni sotsam, otuvga hukm qilinasan deb do'q urdi. O'sha o'lgan odam siz bilan birga arzimagan chaqimchilik qilmagan, to'g'rimi? U o'lsa, siz ham o'ladigan ish cho'ldagi qaroqchilik edi. Topdimmi? Men aynan o'sha kuni sizlardan omon qolgan bir odamni bilaman. Semiz xotin bez bo'lib qoldi. Mushtekkina qishloqi yigitcha raqib chiqib qolishi aftidan tushiga ham kirmagan edi. Senga qizni beraman. O'ldiradi u. Yo'q, dedim undan qutulayotganimga shukr qilib. Bizni tinch qo'ying, tamom va salom. Men sizni, siz meni ko'rmagansiz. Tinch qo'ymay nima qilibman? Rahmat senga.
yaxshi bor. Ayol rastalarni panalab, shosha-pisha ko'zdan yo'qoldi. Yo'lga otlanganimni Dilxayo bir qarashdan payqadi va ishini tashlab oshxonadan chiqdi. Bir kun ham qolmaysizmi? Nazarimda buni xavotir ila so'radi. Bir soat ham. Nima bo'ldi yana? Hech nima. Shunchaki kartoshkamni sotdim. Otamni kutishga asabim chidamaydi. U yoqda onamga pul kerak. Ketmoqchi edingiz Dilxayo, men bilan yo'lga chiqmaysizmi? Qiz peshonasiga tushgan sochini yig'ishtirib menga termildi. Nam kulib turishi yurakni jizillatardi. Ammo ichimdagi shayton menga bu qiz buzilgan, sendek lapashanga tegib olmoqchi xolos, deb bong urib turardi. Birga ketaman, lekin yana bir kun qolaylik, ertaga, dedi u. Yigitlik so'zini aytib qo'yganim uchun oldingizdan o'tishga keldim, dedim. Nomim qochoqqa chiqish kerakmas. Sizsiz ketaveraman. Dilxayo ochiqchasiga xafa bo'ldi. So'ngra sumkamga ko'z qirini tashladi. Ertaga kechqurun lotereya o'ynaladi. 300 million so'm chiqishiga shunchalik ishonasizmi? Sumkamni qizning oyoqlari ostiga tashladim. Oling. Men endi cho'pchaklarga ishonmayman. U avzoyimga qarab ba'zi narsalarni sezdi. Ohista egilib sumkani oldi da qo'sh qo'llab tutdi. Zafar aka, bular sizniki. Nimadan achchiqlanayotganingizni bilmadim-u. Mayli, men ham hozir ketaman. Faqat dadamga bir og'iz telefon qilib qo'yay. Oradan hech qancha vaqt o'tmay, biz avtobus bekatida turardik. Samarqandga yetib olish uchun avvalo yo Nukusga, yo Urganchga borish kerak edi. Otamning bir tanishi bor, dedi Dilxayo. Mikroavtobusida savdogarlarni olib yuradi. Omadimiz chopsa, to'g'ri Buxorogacha ham borishimiz mumkin. Undan u yog'i Samarqandga bir qadam. Bu yerlardan ketsam bo'ldi. Uf tortdim men. Dilxayoga majburiyat yuzasidan gapirayotganday edim. Semiz xotinning gaplari bir lahza ham o'z holimga qo'ymasdi. Qizdan qanday qilib so'rasam ekan deb turgandim. Mendan ko'z uzmayotgan bir kishiga ko'zim tushdi. Uni tanib yuragim orqaga tortib ketdi. Bu odam Mahmud aka edi. Javdirab turar, zilning qorasi ham ko'rinmas, dunyosidan ayrilgan bechora kimsani eslatardi. Bir falokat bo'lgan edi. Falokat bo'lganda ham qayg'usini hech qachon artib bo'lmaydigan mash'umdan da mash'um. Yo'lni shoshib kesib o'tdim va ikki qadam narida to'xtadim. Salom berishga da tilim aylanmadi. Zafar qichqirib yubora yozdi u. O'zingmisan? O'xshatdim u ko'zlarimga ishonmadim. Qandaysan ey? 10 yil ko'rishmagan insonday kuchib oldi. Otam qani? Deb so'radim ruhsiz bir holda. Nima bo'ldi? Mazang yo'qmi? Yuzing ham qashqa. Otam, garchi kayfiyati bo'lmasa-da, Mahmud aka quvnoq kulib qo'ymoqchi edi, lekin aft angorini tuzatib bo'lmas istiroblar egallab oldi. Otangni buncha so'rab qolding. Ketdi sening oldingga. Sen esa bu yoqda yuribsan. Tinchlikmi-ku? Kartoshkani sotib bo'ldim. Mashinangiz qani? G'ayi ushladi. Katta yo'ldagi Melisaxona hovlisiga tiqib qo'ydi. Sizni qo'yib yuborishdimi? Kartoshkaning egasini topib kel dedi. Otangni axtarib endigina bozorga ketayotgandim. Bu yerga nechanchi marshrutkada kelding? Nima, otam mashinada emasmidi? Mahmud aka, otam postga yetmasdan tushib qolganini gapirgach, ichimda nimadir chirt uzilganday bo'ldi. Mashinani to'xtatishini iltimos qilibdi. So'ng bortga chiqib, kartoshka qoplari orasidan kattakon sumka olibdi. Sumkani ilgari Mahmud aka hech ko'rmagan ekan. Siz bemalol boravering. Men taksi ushlab bir joyga kirib o'taman. Balki bozorga sizdan oldin yetib borarman, debdi. Sumkada nashadan boshqa nima bo'lishi mumkin? Otamni ogohlantirishga ulgurishim kerak edi. Militsiya allaqachonlardan buyon poylab yurganiga qaramay, agar otam sumkani gum qilib, bu yerlardan qochib ketsa jin ham urmaydiganday edi. Dilxayo bizga yaqinlashganda Mahmud aka darrov tanidi. Bu ham sen bilanmi? Ha, Samarqandga ikkovimiz ketayotgandik. Shunday deb qizga tikildim. Dilxayo, men hozir keta olmayman. Muhim ishlarim chiqib qoldi. U indamay burilib ketdi.
Hatto bir og'iz xayrlashmasdan taksi tomon yugurdim. Bozorga dedim old o'rindiqqa otilib kirarkanman. Mahmud aka ham mendan o'rnak oldi. Orqaga o'tirgandan sigaret tutatdi. Chekmasdingiz-ku, dedim battar siqilib. Bittasi 10 yilga ketasan deb bo'kirdi. Mashinang ashaddiy jinoyatchilarning aravasiga aylangan deydimi? Bu ham mayli. Bortdagi o'q izini ko'rib qoldi yana. O'q izini? O'shanda ham shu mashina edimi? Shu mashina, shu chol. Otangning sumkasida tilla bormidi nima balo? Hammasi menga yopishib ketdi. Sumkani so'radi. Yaxshiyam, Nurim birov so'rasa g'iring demasligimni tayinlagan. Enam yaxshi ekanlarmi? Yaxshi. Otang vrachlarga ancha pul sarflab keldi-yo. Operatsiya ham bo'lib qoladi yaqinda. Hammasi yaxshi ketayotgan deya jahl bilan qo'limni musht qildim. Otamga tushunmay qoldim. Qayerdan chiqdi shu palakatlar? 50 yoshlardan oshgan qora qolpoq taksichi kulib qo'ydi-da dedi. Sen bola, otangni ham xo'jayinimisan? Yo'q, dedim u bilan gaplashishni istamay. Mahmud aka, endi nima qilamiz? Otamni topganimiz bilan ish bitarmikan? Militsiya juda dovruq soldi deyapsiz-ku. Otang bitiradi. O'rtada bir gapi borga o'xshaydi. O'rtada puldan boshqa nima bo'lishi mumkin? Gap maydoniga ot surdi taksichi. Odam zotining eng nozik nuqtasi pul og'aynilar. Pul bo'lsa changalda sho'rva deydi eskilar. Bu maqolni 1000 marta eshitganmiz-ku demanglar. E'tibor qilsanglar, qo'lingda yoki dasturxoningda sho'rva deyilmayapti. Aynan changalda. Ha, changalda. Chunki pul deganda o'z-o'zidan changal esga tushaveradi. Kimning qo'li yulib oladigan, ilib oladigan changalday bo'lmasa unga qiyin.